Hammaga salom, do'stlar. Biz bugun FK Mobile'da Open Pack qilamiz. Va ketdik. Mana shu videoga 77 ta like qilinglar. Mana shu videoda 70, mayli, 7700 ta просмотр yig'sanglar, розыгрыш qilaman. Telegramimga o'tinglar. Telegramimda розыгрыш qilyapman. Telegramimda 100 ta подписчик mi, 1000 ta подписчик mi, mana shu 10 kun orasida yig'sanglar, man розыгрыш qilaman. Va Open Packka ketdik. Mana man draftlarni ochyapman. Aylanmadi. Yana ochdim. Va man 10 ta draft ochmoqchiman. Ochaymi, ochmaymi? Aytinglar. Kommentariyaga yozinglar. Lekin baribir ochaman mana shu videoda. Qiziqarli bo'lishi uchun. Va mana shu вообще aylanmayapti. Man agar mana shu videoda 77 ta like qilsanglar, man ukamga donat qilib, o'zimga ham donat qilib, 1000 tami, 2000 tami FK coin mana shu aylanadi. PV Manchester City Foden. Foden tushdi. Qolganlari нормальный emas. Va yana ochdim. O'zbekiston CZ UFA. Hop. Yana ochdim. Bundayam aylandi. CZ Nimagadir 116, 117 lar vash ko'p tushyapti, lekin 118, 119, 120 lar vash tushmayapti-da. Mani ukamga bugun сразу birinchi pakidan bitta draftli ochuvdi. Сразу 118 midi, 119 midi сразу tushdi. 119. Lekin qoyil qoldim udachaga. Omatiga-da. Agar manga shunaqa tushganda 118, 119. Va man hammasini beraveraman. Va nimadir olmoqchi edim, yetmadi. Va man do'p времяda nima ishlasa bo'ladi? Nima foydalimi do'p время, foydali emasmi? Va man aytyapman, mana shu задания larni наугад qilsanglar, baribir vashi zo'r qila olasizlar. Наугад menda ham o'xshamayotgandi, lekin vashi o'xshab ketdi. Zo'r qaranglar. Mayli, ikkita noto'g'ri, to'g'ri, noto'g'ri, noto'g'ri qilyapman va наугад qilyapman. Наугад ham o'xshaydi. Qilib ko'ringlar. Vashi zo'r o'xshaydi наугад. Mana 1100 ta olaman. Va mana shundan 15 000 ta yig'sanglar, anta 116 mi, 117 dan 119 gacha, keyin 119 sotiladigan tushishi mumkinmidi? Shunaqa edi. Shunaqamidi? Mana shunda hammasini to'g'ri qilib ketgandim. To'g'ri qilib ketgandim. Va 3 ta noto'g'ri qildim. 4-inchisi to'g'ri ekan. 4-inchisi to'g'ri qildim. 1650 ta oldim va bitta zahodda mana shu FK Mobile'ga bir 4000 ta ola olasizlar-da. Keyin yana бесплатно 200 ta ham beradi anta. Hozir ko'rsataman keyin. Va mana shundan to'g'ri qildim. 4 ta to'g'ri hozircha. 4 ta noto'g'ri. 5 ta noto'g'ri. 5 ta noto'g'ri, 5 ta to'g'ri qilman. Va mana shunga 1100 ta. Va mana shu yerdan 3000. 850 ta oldim. Va mana shu yerda 10 ta draft ochib yubordim, lekin mana shu 10 ta draftlidan 40 qo'shildi-ya. Ko'rdinglarmi? 40 qo'shildi. Telegramimizga o'tinglar. Anaqa QR kodini shortslarda qo'yyapman. Shu shortslardan Telegramimga o'tib, 100 ta, 1000 ta подписчик qilsanglar, розыгрыш qilaman. Mana 200 ta bepul. 113 dan 118 gacha sotiladigan, keyin 119 tushishi mumkin sotiladigan. Mana shunaqa ham bo'laveradi. Lekin bu вообще просто kirganinglardan ola olasizlar. Нормальный-ku. Va mana shu videoda 77 ta layk qoldiringlar, iltimos, do'stlar. Keyin mana shu videoda 7700 ta просмотр yig'inglar va obuna bo'linglar. Mana shu FK Mobile'dan yana video.